Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi geografiya darsiga xush kelibsiz. Bugungi mavzuimiz Yevrosiyo materigining ichki suvlari. Demak, siz bilan Yevrosiyo materigi tabiatini o'rganishda davom etamiz. Yevrosiyo materigi hududining kattaligi, murakkab relyef shakli hamda iqlimiy tafovutlar, bularning hammasi Yevrosiyo materigidagi ichki suvlarning notekis taqsimlanishiga sabab bo'ladi. İçki sular yer üstü ve yer astı sularga bo'linadi. Yer üstü sularga daryolar, ko'llar, muzliklar, suv omborlari hamda kanallar kiradi. Yevrosiyo daryolari o'z suvlarini 5 ta havzaga quyadi. Bular Shimoliy Muz okeani havzasi, Tinch okeani havzasi, Hind okeani havzasi, Atlantika okeani havzasi hamda Belg havza daryolaridir. Shimoliy Muz okeani havzasi daryolari eng yiriklari Ob, Yenisey, Lena hamda Pechora daryolaridir. Ob daryosi havzasining maydoniga ko'ra eng katta hisoblanadi. Yenisey daryosi esa Yevropa qit'asidagi eng sersuv daryolardan biridir. Atlantika okeani havzasi daryolariga esa Dunay, Dnieper, Visla hamda Reyn daryolari kiradi. Dunay daryosi uzunligi bo'yicha Yevropa qit'asida 2-o'rinda turadi. Dnieper daryosi ham bu havzaning eng yirik daryolaridan biridir. Tinch okeani havzasi daryolari: Yantsi, Huanxe, Amur hamda Mekong daryolari. Yantsi daryosi Osiyo qit'asidagi eng uzun daryo bo'lib, u Xitoy tilidan tarjima qilinganda uzun daryo ma'nosini beradi. Huanxe daryosi esa sariq daryo ma'nosini beradi. Bunga sabab daryo oqizib keladigan jinslar orqali uning rangining sariq tusli bo'lishidir. Hind okeani havzasi daryolari Hind, Gang, Brahmaputra hamda Tigr daryolaridir. Hind va Gang daryolari eng uzun daryolar hisoblanib, Gang daryosini hindlar muqaddas sanashadi. Hind va Gang daryolari quyilish joylarida katta delta hosil qiladi. Belg havza daryolari. Bu havza daryolari suvi hech qaysi okeanga borib quyilmaydi. Ulardan eng yirigi Volga daryosi hisoblanadi. Sirdaryo, Amudaryo, Zarafshon ular O'rta Osiyodagi daryolar. Volga daryosi Kaspiy dengiziga quyiladi. Sirdaryo O'rta Osiyoning eng uzun daryosi hisoblanadi. Amudaryo esa eng sersuv daryo hisoblanadi. Yevrosiyo daryolari to'yinishiga ko'ra 4 guruhga bo'linadi. Bular yomg'ir, qor, muz va yer osti suvlari. Lekin ko'pgina daryolar aralash tipda to'yinadi. Masalan, qor va muz suvlaridan, qor va yomg'ir suvlaridan, yomg'ir va yer osti suvlaridan to'yinuvchi daryolar. Ayniqsa bu materikda dunyodagi eng katta Kaspiy ko'li shu hududda joylashgan. Uning maydoni 376 000 kvadrat kilometr. Baykal ko'li esa dunyodagi eng chuqur ko'l hisoblanadi. Uning chuqurligi 1620 metr. Balxash ko'li ham ajoyib ko'l hisoblanadi. Bu ko'lning suvi yarmi chuchuk, yarmi sho'r. Jeneva ko'li Yevropadagi eng chiroyli ko'llardan biri hisoblanadi va Shvetsariya davlatidagi ajoyib ko'l hisoblanadi. Issiq ko'l tog'li hududda joylashgan ko'llardan biridir. Bundan tashqari ko'llar paydo bo'lishiga ham turlarga bo'linadi. Ya'ni tektonik botqada joylashgan ko'llar tektonik ko'llar, marina ko'llari, vulkanik ko'llar bor. O'lik dengiz bu juda ajoyib ko'l. Bu ko'l yer sharidagi quruqlik bo'yicha eng chuqur joy hisoblanadi. Dengiz sathidan 405 metr pastda joylashgan. Bu ko'lning ajoyib xususiyati uning suvining haddan tashqari sho'rligidir. Unda na birorta tirik jonzot yashaydi. Aziz o'quvchilar, mana bu rasmda O'rta Osiyodagi eng katta muzlik, Fetchenko muzligini ko'rib turibsiz. Uning uzunligi 72 km, qalinligi o'rta qismida 1000 metr, eni 1700-3100 metrni tashkil etadi.
Yevrosiyo yer osti suvlariga ham boy. Ayniqsa geyzerlar, issiq buloqlar Yevropa qismida juda ko'p. Mana bu rasmda o'sha yer ostidan chiqayotgan issiq buloqlarni ko'rib turibsiz. Hurmatli o'quvchilar, mana yuqorida siz Yevrosiyo materigini ichki suvlari, daryolari, ko'llari, muzliklari hamda yer osti suvlari bilan tanishdingiz. Agar ulardan birortasiga qiziqsangiz, qo'shimcha saytlardan, internet ma'lumotlaridan, qo'shimcha badiiy adabiyotlardan bu daryolar, ko'llar, yer osti suvlari haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin. Shu bilan birga bugungi mavzuimiz yuzasidan quyidagi vazifalarni yozib oling. Darslikdagi mavzuni o'qib, daftaringizga savollarga javob yozing va yozuvsiz xaritaga Yevrosiyo materigidagi eng yirik daryolar hamda ko'llar nomlarini tushiring. Shuning bilan bugungi darsimiz yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Vaqt behuda sarflanishni yoqtirmaydi. Genri Ford. O'quvchining to'g'ri tashkil etilgan kun tartibi uning hayotidagi muhim bir qismi hisoblanadi. Turli yoshdagi bolalar uchun to'g'ri tashkil qilingan kun tartibi o'quvchini intizomga chorlaydi. Kun tartibi o'quvchi uchun nega muhim? O'quvchining vaqtini to'g'ri tashkil etish tizimi bolada haddan tashqari charchashni oldini olib, kasalliklarga chalinish ehtimoli kamayadi. O'quvchining nafaqat maktabda o'tkazadigan vaqtini hisobga olish, balki dam olish va turli to'garaklarga borish uchun sharoit yaratish lozim. Kun tartibi tufayli bolalar doim o'zining yoqtirgan mashg'ulotlari bilan shug'ullanishga imkon yaratilib, ota-onalari esa o'z yumushlari bilan bemalol shug'ullanishlari mumkin bo'ladi. O'quvchining kun tartibi qanday bo'lishi kerak? Ertalabki badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiyani uyg'ongandan so'ng toza havoda bajarish lozim. Yaxshi havo almashadigan xona ham to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarning murakkabligi va miqdorini bolaning ulg'ayishiga qarab asta-sekin ko'paytirib borish lozim. Ertalabki yuvinish. Bolaga har doim jismoniy mashqlarni bajargandan so'ng yuvinish va tanani toza tutish lozimligini o'rgating. Nonushta. Nonushta to'q va issiq bo'lishi lozim. U bolaning kun davomidagi 25% quvvat manbayini ta'minlaydi. Bola shoshilmasdan, xotirjam va oila a'zolari atrofida ovqatlanish lozim. Ovqatlanish paytida gaplashish va televizor ko'rish tavsiya etilmaydi. Aks holda ovqat hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tushlik. Tushlik bola ovqatlanishining asosiy qismini egallab, bola organizmi 40%gacha kaloriyani qabul qiladi. Tushlik paytida xotirjam muhit bo'lishi lozim. Ko'pchilik ota-onalar hozirgi bolalarga dam olish muhim emas deb hisoblashadi. Ammo bolaga maktabdan keyin 1 soat uxlab olish tavsiya etiladi. Uy vazifasi. Uy vazifasini kechki soat 16:00 dan 18:00 gacha bajarishi maqsadga muvofiq. Chunki ayni shu vaqtda organizm ish uchun ijobiy ishlaydi va samaradorlik koeffitsenti oshadi. Kechki dam olish vaqti. Uy vazifasini qilib bo'lgandan so'ng, bolaga toza havoda sayr qilish juda foydali. Piyoda sayr qilish bolani biroz chalg'itadi va u tunda yaxshiroq uxlaydi. Agar bola sayr qilish o'rniga uyda xotirjam o'yinlarni o'ynashni xohlasa, unga rad javobini bermang. Kechki ovqat. Kechki ovqat soat 19:00 dan kechiktirilmaslik tavsiya qilinadi. Kechki ovqat yengil bo'lishi lozim. Uyquga ketish vaqti. Uyquga ketishdan oldin farzandingizga kitob o'qib bering va unga yoqadigan mashg'ulotlar uchun yarim soat bo'sh vaqtingizni ajratish tavsiya etiladi. Bola kun tartibiga yengil moslashishi va yaxshi uxlash uchun uni bir xil vaqtda yotib turishga o'rgatish lozim. Qish bo'lishiga qaramay, yotishdan avval bolaning xonasidagi havo almashib turish tavsiya qilinadi. Bola kechgacha o'tirmaslikka ishonch hosil qiling. Aks holda uyquning yetarli bo'lmasligi charchoq va tananing psixologik funksiyalari buzilishiga olib keladi. Yotishdan oldin bolaga kitob o'qib bering yoki maktabda erishgan muvaffaqiyatini maqtang. Zero bola yaxshi kayfiyat bilan uyquga ketsin. Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun 6-sinf Wordda formulalar yozish, informatika va axborot texnologiyalari fani. Darsimiz avvalida aziz o'quvchilar, sizlar bilan o'tilgan mavzu yuzasidan savollar berib, keling birgalikda bilimimizni mustahkamlab olamiz. Birinchi savol. Word Art obyekti qanday vazifani bajaradi? Javobingiz tayyormi? Keling birgalikda javob beramiz.
Bu manzarali rasm ko'rinishidagi matn bo'lib, uning yordamida maxsus matn effektlarini qo'llash mumkin. Keyingi savolimiz: Word art obyekti qanday usullar bilan joylashtiriladi? Albatta, javobingiz tayyor bo'lsa kerak. Word art obyektini joylashtirish uchun yurgich kerak bo'lgan satrga o'rnatilgach, joylashtirish stavka tasmasining matn tekst guruhidagi Word art tugmasi tanlanadi. Va eng so'nggi savolimiz: Word art uslublari guruhi qanday imkoniyatlar beradi? Word art uslublari guruhi ko'rib turganingizdek, rasmdagi, ya'ni matndagi harflarning ranglari, ko'rinishlariga, ya'ni animatsiya effektini beradi. Aziz o'quvchilar, bugun sizlar bilan yangi tushunchalarni yozib olamiz. Ya'ni formula muharriri, formula joylashtirish va formulani tahrirlash. Matematikadan yoki fizikadagi darsliklaringizni varaqlasangiz, turli ko'rinishdagi ifoda va formulalarni ko'rishingiz mumkin. Turli ifoda va formulalarni yozish uchun Word dasturining formulalar muharriri deb ataluvchi imkoniyatlardan foydalaniladi. Aziz o'quvchilar, formulalarning bir necha ko'rinishlarini ekraningizda ko'rib turibsiz. Balki bu formulalar Word dasturida qanday yozilishiga qiziqayotgan bo'lsangiz kerak. Mana shu savollarga bugun sizlar bilan dars mobaynida javob topamiz. Buning uchun vstavka bo'limidagi, ya'ni simvol guruhidagi uravnenie formulani tanlaymiz. Ekraningizda konstruktor, ya'ni konstruktor kontekst menyusi paydo bo'ladi. Formula muharririning imkoniyatlari juda keng. U bir necha guruhdan iborat bo'lib, har bir guruh yana ma'lum bir amallar belgilari majmuidan iborat bo'limlarga bo'lingan. Keling, ana shu bo'limlar bilan yaqindan tanishib olsak. Ekranda bir necha bo'limlari tasvirlangan, ya'ni servis, simvoli va struktura bo'limlari. Mana shu bo'limlarning har biri bilan tanishib chiqamiz. Birinchi bo'limimiz bu uravnenie. Uravnenie bo'limi tugmasini bosganingizda kontekst menyu paydo bo'ladi va ekrandagi binom Newtona, ya'ni Newton binomi, kvadratne uravnenie, tenglamalar kvadrati va ploshets kruga, ya'ni aylana yuzi kabi formulalar o'zi aks ettirilgan. Aziz o'quvchilar, ushbu bo'limda siz o'zingiz mustaqil tarzda sichqonchaning o'ng tugmachasini bosgan holda ish sohasida biror bir ifodani yozishingiz mumkin. Buning uchun zapisats yoki bo'lmasam yozilgan ifodani o'chirishingiz uchun steret hamda belgilab to'g'rilash imkoniyatlari mavjud va eng oxirgisi esa achistis, ya'ni yozilgan ifodani o'chirishingiz ham mumkin. Keyingi bo'limimizning nomi bu simvol, ya'ni simvol tugmachasida ham bir necha bo'limlardan iborat. Ya'ni bunda asnovniy matematikiy simvoli, ya'ni asosiy matematik simvollar, grekchiskiy bukvy, ya'ni grek harflari yordamida, bukvapodobniy simvoli, ya'ni harfsimon belgilar, operatorlar, strelki, отношение с отрицанием, ya'ni munosabat belgilari va особые начертания букв, ya'ni harflarning chizilgan turlarini ko'rib o'tishimiz mumkin va geometriya faniga oid bo'lgan formulalarni ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana bu slaydda ko'rib turganingizdek, asosiy matematik simvollar klavishlari mujassamlashtirilgan. Keyingisi esa grek harflari ko'rsatib o'tilgan, ya'ni bir necha ko'rinishlari tasvirlangan.
Keyingi bo'limimiz bu, ya'ni harfsimon belgilar. Bu harfsimon belgilardan ham ifodalarda foydalanishingiz mumkin. Operatorlar. Bu operatorlar yordamida munosabat belgilari, turli tuman shart bajaruvchi belgilarini ham aks ettirilgan. Keyingi bo'limining nomi bu yo'nalish ko'rsatkichlari. O'zingizga ma'lumki, ifodalarni yozayotgan paytingizda ko'rsatkichlardan ham foydalanishingiz mumkin. Отношение с отрицанием, ya'ni inkor belgilari ko'rsatilgan klavishlar majmuasini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham harflarning bir necha ko'rinishlari aks ettirilgan, ya'ni yozuv ko'rinishidagi harflar, munajjim bashoratidagi harflar sizga tanish bo'lgan harflarni ko'rishimiz mumkin. Geometriya faniga oid bo'lgan ayrim ifodalarni qo'llashda, ya'ni kerakli bo'lgan belgilarni ham ushbu bo'limdan topishingiz mumkin. Formulalar muharriri imkoniyatlari. Formulalar muharriri imkoniyatlari juda ham keng bo'lib, ular ya'ni bir necha bo'limlardan iborat bo'lib va quyidagi ayrimlari yozilgan. Keling, shular bilan ham yaqindan tanishib chiqsak. Struktura bo'limidagi, ya'ni bizlarga tanish bo'lgan kasr ko'rinishidagi ifodalarni yozishda bir necha turlari ko'rsatilgan. Keyingi bo'limimiz bu indeks. Indekslarning ham ikki turi mavjud bo'lib, quyi va yuqori indekslar mavjud. Radikallar. Radikallar sizga ma'lumki, bu ildiz ostidagi sonlar kiradi. Integrallar, integrallarni ham bir necha ko'rinishlari aks ettirilgan. Krupniy operator, ya'ni bu yig'indi, yig'indilarning ham bir necha ifodalanishi ko'rsatib o'tilgan. Qavslar, qavslar ham sizlarga ma'lumki, bir necha turdagi qavslar mavjud. Bu yerda, ya'ni oddiy qavs, to'g'ri to'rtburchak va jimjima qavslar ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda trigonometrik funksiyalarning qisman ko'rinishlari ham ko'rsatib o'tilgan. Diakritik belgilar qatoriga quyidagi ekraningizdagi ayrim ifodalarning yozishda qo'llaniladigan tugmalar mavjud. Logarifmlar, logarifmlar ham keyinchalik darsliklaringizda o'tishingiz mumkin. Bunda ham bir necha ko'rinishlardan foydalanib ifodalarni yozishingiz mumkin. Operatorlar, operatorlar ham sizga ma'lum. Bundan ham foydalanib ifodani, ya'ni yozishda o'zingiz mustaqil foydalanishingiz mumkin. Matritsalar, matritsalarning ham bir necha turlari bor. Mana bu yerda o'zingizga kerakli bo'lgan matritsalarni tanlab, formulalarni yozishda foydalanishingiz mumkin. Ana endi, aziz o'quvchilar, keling ushbu jarayonni yana bir marta takrorlab olsak. Formulalarni yozishda bizlar birinchi navbatda vstavka menyusidan simvol bo'limi tanlanib va formula tanlanadi. Formulani tanlaganingizdan keyin kerakli formulani yurgich o'rnatilgan joyda qo'yganingizda место для формулы, ya'ni formulani yozishingiz uchun joy ajratilganligi aks ettiriladi. Aziz o'quvchilar, keling ushbu jarayonni video orqali ham namoyish etamiz. Vstavka menyusidan formula bo'limi tanlanganda ishchi sohasida место для формулы, ya'ni formulani yozish uchun konstruktor tasmasi hosil bo'ladi va kerakli bo'lgan formulani tanlab, sichqonchaning chap tugmachasi bosish orqali sonlarni yozishingiz mumkin. Yana bir formulani yozish imkoniyati mavjud bo'lib qolsa, bunda ham konstruktor kontekst menyusidan istalgan formulani yozishingiz mumkin va bunda ham sichqonchaning chap tugmachasi orqali formulani ketma-ketligini yozib o'tishingiz mumkin.
Agar yozilgan formulada xatolik bo'lsa, bu formulaga tuzatish kiritish mumkin. Ya'ni qaysi ko'rinishda? Agar bu holatda ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, albatta bu formulaga o'zgartirish kirita olmaymiz, chunki bu formulada ko'rib turganingizdek yurgich o'rnatilmagan. Mana bunday ko'rinishda bo'lsa, buning uchun sichqoncha ko'rsatkichini yozilgan formula ustiga olib kelib, chap tugmasi bir marta bosiladi va natijada ushbu ko'rinish hosil bo'ladi. Mana endi aziz o'quvchilar formulaga o'zgartirish kiritish mumkin. Aziz o'quvchilar, keling endi darsimiz so'ngida sizlarga savollar bilan murojaat qilmoqchiman. Birinchi savol: Wordda formulalar qanday yoziladi? İkinci savol: Formulalar muharriri qanday ishga tushiriladi? Va eng so'nggi savolimiz: Formulalar muharririda qanday bo'limlar bor? Ushbu savollarga bugungi dars yakunida o'zingiz javob topa olasiz degan umiddamiz va uyga topshiriq sizlarga darslikning 71-betidagi 2-mashqdagi formulalarni Word dasturida mustaqil yozish vazifasi beriladi. Shuning bilan aziz o'quvchilar, darsimiz yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling.
Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan texnologiya fanidan 6-sinf o'g'il bolalar uchun elektrotexnika ishlarini o'tamiz. Amaliy mashg'ulotimizda parrakli qayiqcha yasash texnologiyasini mashg'ulotda bajaramiz. Elektr zanjiri o'zaro o'tkazgich simlar bilan biriktiriladi. O'tkazgich simlari orqali elektr zanjirini keraklicha davom ettirish mumkin. O'tkazgich simlar maishiy elektr asboblarini elektr tarmog'iga ulashga mo'ljallangan ingichka izolyatsiyalangan sim bo'lib, umumiy qobiqqa o'ralgan bir yoki ikkita tolali o'tkazuvchi simchalardan iborat. Elektromontaj simlari mis yoki alyuminiydan yasaladi. Montaj qilish uchun izolyatsiya bilan qoplangan simlardan foydalaniladi. Simlarni uzaytirishda montaj pichog'i yordamida izolyatsiyasini ochib, yassi jag'li ombir yordamida simlar bir-biriga burab ulanadi. Endi amaliy mashg'ulotimizga o'tamiz. Siz monitorda parrakli qayiqcha yasash texnologiyasini ko'rib turibsiz. Parrakli qayiqcha yasash uchun kerakli bo'ladigan jihozlarni sanab o'tamiz. Bizga buning uchun pinoplast, bo'shagan plastik idish, parrak, 9 voltli elektr energiya manbai, kalit, ya'ni uzib ulash uchun moslama, elektrodvigatel, o'tkazgich simlar, izolyatsion linta hamda bo'yoq kerak bo'ladi. Kerakli asbob moslamalarga esa chizg'ich, marker, kiskich pichog'i hamda o'tkir jag'li ombir, yelimli pistolet kerak bo'ladi. Parrakli qayiqcha yasash texnologiyasini texnologiya xaritasi asosida amaliy mashg'ulotimizni boshlaymiz. Texnologiya xaritada ko'rsatilgan chizmalarda avvalambor ish tartib raqamlari, ish bajarish ketma-ketligi hamda ishimizning eskizi tasvirlanadi. Birinchi boshlashimiz kerak bo'lgan ishimiz parrakli qayiqcha uchun kerakli bo'lgan materiallar tanlab olinadi. Ikkinchi bosqichda esa qayiq qanotchalari pinoplast materialdan rejalab olib, kiskich pichoq bilan qirqish ishlari bajariladi. Uchinchi bosqichda parrakli qayiqchaning ikkala qanotini bir xil o'lchamda tayyorlab olinadi va qayiqchaga mosligi tekshiriladi. 4-chi bosqichimiz qanotlarni bo'yab olamiz va yelimli pistolet yordamida qayiqcha asosiga yopishtiriladi. 5-chi bosqichi elektrodvigatelga o'tkazgich simlar ulanadi. 6-chi bosqichimiz elektrodvigatel yelimli pistolet yordamida qayiqcha asosiga o'rnatiladi. 7-chi bosqichimiz kalit ham yelimli pistolet yordamida qayiqcha asosiga o'rnatiladi. 8-chi bosqich elektr manbai tanlanadi va qayiqcha asosiga yelimli pistolet yordamida o'rnatiladi. 9-chi bosqichimiz o'tkazgich simlar montaj qilinadi. 10-chi bosqich parrak tanlanadi. 11-chi bosqich parrak elektrodvigatelga o'rnatiladi. 12-chi bosqichda esa parrakli qayiqcha sinab ko'riladi. Demak, ushbu texnologiya xaritada ko'rib o'tgan bosqichlarimizni amaliy mashg'ulotda bajarib ko'ramiz. Texnologiya xaritada ko'rib o'tganimizdek, pinoplast materialimiz tanlab olinadi. Ichimlik plastik idishimiz, parrak, elektr energiya manbai, ulab uzish kaliti, elektrodvigatel, ulash simi hamda bo'yoq kerak bo'ladi. Dastlab pinoplastni plastik idishimizga moslab, ikkita qanot o'lchab olamiz. Ya'ni bizga kerak bo'ladi ish qurollaridan rejalash asbobimiz chizg'ich,
marker yordamida tekislab chizib olamiz. Keskis pichoq yordamida esa chizgan qanotimizni kesib olamiz. Albatta keskis pichoq bilan ishlaganda texnika xavfsizlik qoidalariga qat'iy amal qilishimiz shart. Qanotimizning ortiqcha qismlarini tozalab olamiz. Xuddi shunday qanotchadan ikkinchi qanotini tayyorlab olamiz. Tayyorlayotgan buyumimiz sifatli chiqishi uchun albatta texnika xavfsizlik qoidalariga rioya qilibgina qolmay, ushbu amaliy mashg'ulotimizni ehtiyotkorlik va tozalikda bajarishimiz shart. Mana ikkita qanotimizni kesib oldik. Endi esa uni ichimlik idishimizga mos-mosmasligini tekshirib ko'ramiz. Demak, o'lchami miyorida. Endi keyingi jarayonga o'tamiz. Keyingi jarayonga o'tishdan oldin ish joyimizni tozalab olamiz. Tayyor bo'lgan qanotchalarimizni plastik idishga yelimli pistolet yordamida yopishtiramiz. Mana bir qanotini yopishtirib oldik. Endi esa ikkinchi qanotini yopishtiramiz. Mana qanotchalarini yopishtirib oldik. Endi esa parak harakatlanishi uchun elektr sxemasini yig'ib chiqamiz. Buning uchun elektr dvigatelga parak yelimli pistolet yordamida yopishtiriladi. Mana yopishtirib oldik. Endigi jarayon elektr energiya manbayini kalit hamda elektr dvigatelga ketma-ketlikda ulaymiz. Uzatish simlarini izolyatsiyasidan ajratib olib uzatish simlarini bir qismini kalitga ulab oldik. Ikkinchi qismini esa elektr dvigatelga ulaymiz. Elektr dvigatelni ikkinchi qismini esa kalitga ulaymiz. Parakning harakatini tekshirib ko'ramiz. Buning uchun elektr energiya manbayini elektr o'tkazgich simiga ulaymiz. Demak, uladik.
Ketma-ketlikda ulagan sxemamiz to'g'ri yig'ildi. Agar ushbu sxemani yig'ishingizda elektr dvigatel ishlamay qolsa yoki qaysidir holatda nosozlik kuzatilsa, siz sxemani qaytadan yig'ib ko'rishingiz mumkin. Endi tayyor bo'lgan sxemamizni qayiqchaga o'rnatamiz. Dastavval parrakdan boshlaymiz. Elektr energiya manbayini esa o'rta qismiga o'rnatamiz. Mana qayiqchamiz tayyor bo'ldi. Eslatib o'tamiz. Bu jarayonda uy sharoitida bajarishda albatta texnika xavfsizlik qoidalariga rioya etishingizni so'rab qolamiz. Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edimki, dizayni jihatidan chiroyli chiqishini xohlasangiz, o'zingizda xohishingizga qarab turli ranglardan foydalanishingiz mumkin. Hurmatli o'quvchilar, bugungi amaliy mashg'ulotimiz nihoyasiga yetdi. Kelasi amaliy mashg'ulotimizda ko'rishguncha salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Siz bilan yana bir bor ekran qarshisida uchrashib turganimdan xursandman. Aziz o'quvchilar, bugun siz bilan birgalikda texnologiya fanidan bosh kiyim haqida ma'lumot, qizlar uchun zamonaviy do'ppi tayyorlash texnologiyasini birgalikda o'rganamiz. Buning uchun biz oldin bosh kiyimlar haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lib olamiz. Bosh kiyimning paydo bo'lishi insoniyatning rivojlanish tarixi bilan bog'liq. Bosh kiyim turli nomlar bilan ataladi. Demak, bosh kiyimlarning nomlanishi shlyapa, qalpoq, ro'mol, do'ppi va shunga o'xshash. Biz buni nomlarini aytib ketaversak, nomlanishi juda ham ko'p. Erkaklar va ayollar bosh kiyimi bir-biridan ajralib turadi. Bosh kiyim bugungi kunga kelib, erkak va ayollar garderobining muhim bir qismini egalladi. Demak, ekranda ko'rib turganingizdek, 19-chi asr oxiri hamda 20-chi asr boshlaridagi Yevropa davlatlarining bosh kiyimi.
20 asırda başka halklarının baş kiyimleri. Siz ekranda ko'rib turganingizdek, buning ichida o'zimizning milliyligimiz bo'lgan o'zbeklar do'ppisi ham o'rin olgan. Ko'rib turganingizdek qizlarimiz sochlarini mayda kokil qilib o'rib, boshlariga do'ppi kiyishgan. Do'ppi bu nima? Do'ppi yengil bosh kiyimi hisoblanib, qadimgi Iron va Turkiy xalqlar o'rtasida keng tarqalgan. O'zbekiston hududida esa milliy kiyim turiga aylangan. Boshqa xalqlar do'ppisidan o'zbek do'ppilari o'ziga xosligi, shakli hamda bezagi bilan farqlanadi. Do'ppi asosan 3 qismdan iborat bo'ladi. Tepa qismi, kezak qismi hamda jiyak qismlaridan iborat. Biz sizlar bilan bosh kiyim hamda do'ppi haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Ana endi darsimizni amaliy mashg'ulot bilan davom ettiramiz. Amaliy mashg'ulot bajarayotgan vaqtda aziz o'quvchilar, sanitariya gigiyena talablariga rioya qilishingizni yana bir bor eslatib o'taman. Qani ekran qarshisiga yaqinroq o'tiramiz. O'zimiz uchun ish o'rnini qulay holda tashkil etamiz hamda birgalikda amaliy mashg'ulotni davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, bugungi amaliy mashg'ulotimiz uchun kerakli bo'lgan materiallar bilan tanishib olamiz. Birinchi, shablon. Asosiy detallarimizdan biri adras hamda astarlik material, bezak uchun lentalar, bezak lentalar, santimetrli lenta, qaychi, igna, ip hamda issiq yelim kerak bo'ladi. Kim uyida issiq yelim yo'q bo'lsa, biz igna ipdan foydalanishimiz mumkin. Birinchi shablonimiz demak, do'ppimizning tepa qismi. Do'ppimizning tepa qismini markazini topib olamiz hamda nuqta qo'yib belgilab, uni yarmini kesib olamiz. Kesib olishda juda ham ehtiyot bo'ling, bu markazdan o'tib ketishi kerak emas. Demak, mana bunaqangi holat hosil bo'ldi. Ana endi bu kesilgan qismini biz 2-3 santimetr buklab issiq yelim yordamida yopishtirib olamiz yoki bo'lmasa iplar yordamida mustahkamlab tiksangiz ham bo'ladi. Hozir men issiq yelimdan foydalanib buni yopishtirib yelimlab olaman. Do'ppimizning tepa qismi chuqurroq bo'lganligi uchun biz bu jarayonni amalga oshiryapmiz. Mana yelimlab bo'ldik. Ana endi yelimimiz qotguncha chetga olib qo'yamizda do'ppimizni matodan kesib olamiz. O'lchamlar yordamida albatta. Do'ppimizning kezak qismini kesib olamiz. Buning o'lchamlari bizga ma'lum. Eni 7 cm, uzunligi 54 cm qilib olishimiz mumkin. O'lchadik. Demak, to'g'ri. 54 cm olib, chizg'ich yordamida chizamiz hamda qaychi yordamida kesib olamiz. Ko'rib turganingizdek, do'ppimizning kezak qismi tayyor. Ana endi do'ppimizni tepa qismini bichib olishimiz kerak. Do'ppimizning tepa qismini bichishimiz uchun tepasiga asosiy detal, ichki tomoniga astar detaldan foydalanamiz. Astariga biz paxta matoni tanlab oldik. Chunki biz bilamizki, paxta matosi terlatmaydigan xususiyatga ega. Ikkalasini ustma-ust qo'yamiz. Matoyimizni bichayotgan vaqtimizda aziz o'quvchilar teskari tarafini qo'yib, chiziqlarni chizib olamiz. 17 cm o'lchaydigan bo'lsak, chok haqi aylanasiga 1 cm beramiz hamda 18. Agar qiynalsangiz 18,5 cm o'lchab olib belgilashingiz mumkin.
to'rt burchak shaklini chiqarib oldik. Bu to'rt burchak shaklidan do'ppining aylanasini keltirib chiqaramiz. Chizib bo'ldik. Ana endi qaychi yordamida kesib olamiz. Demak, do'ppimizning tepa qismi ham tayyor bo'ldi. Ana endi astar qismini olib, tayyorlab olingan shablonni uning ustiga qo'yamiz. Issiq yelim yordamida matoyimizni yopishtirib olamiz. Ko'rib turganingizdek, astar qismini yelimlab oldik. Ana endi asosiy detalni ustiga qo'yib, chok haqqlarini 1 santimetrga buklab, aylana yo'nalishi bo'yicha yana yelimlab chiqamiz. Yelim bilan yoki igna ip bilan ishlash jarayonida xavfsizlik qoidalariga rioya qiling. Mana aziz o'quvchilar, do'ppimizning tepa qismi ham tayyor bo'ldi. Ana endi kezak qismini yopishtirishga o'tamiz. Kezak qismini ham xuddi shu ketma-ketlikda yelimlab yoki tikib chiqamiz. Do'ppimizni kezak qismini bir-biriga biriktirib yelimlab oldik. Ana endi tepa qismi bilan biriktiramiz. Aziz o'quvchilar, igna bilan ishlayotgan o'quvchilar, siz kezak qismiga do'ppini tepa qismini qo'yib, yon choklarini ko'rinmaydigan chokda tikib chiqasiz. Hozir biz esa issiq yelimdan foydalanib, buni atrofini aylantirib yelimlab chiqamiz. Mana aziz o'quvchilar, do'ppimizning asosiy ko'rinishi tayyor bo'ldi. Ana endi biz buni bezak lentalar bilan bezatib chiqamiz. Bezak lentalar bilan bezatishda men tangachali bezak lentalarini tanladim. Buning uchun biz bezak lentani do'ppimizning pastki qismidan bir xil hoshiyada qo'yib, yelimlab chiqamiz. Aziz o'quvchilar, mana bugun sizlar bilan birgalikda bajargan amaliy mashg'ulotimizdagi qizlarimiz uchun do'ppi tayyor bo'ldi. Bu do'ppini o'zingiz, singillaringiz yoki bo'lmasa qarindoshlaringizga sovg'a qilib berishingiz ham mumkin. Shuningdek, siz o'zingiz yasagan buyumni birovda ko'rsangiz, o'zingizning ham ko'nglingiz qanchalik ko'tariladi. Aziz o'quvchilar, shunday ekan, o'zingizning yasagan mehnatingizning ham qadriga yetishga o'rganasiz. Hamda bundan keyin bundan-da yanada chiroyli buyumlar tayyorlashga harakat qilasiz. Aziz o'quvchilar, siz ekranda ko'rib turgan chizma bu do'ppining andazasi edi. Buni siz bilan birgalikda amaliy mashg'ulot jarayonida bajarib o'tdik. Ana endi mavzu yuzasidan topshiriqlarni yozib oling. Sizga beriladigan birinchi topshiriq: ishni oxirigacha yetkazish. Ikkinchisi esa qanday do'ppilar bugungi kunda xaridorgarligi bilan ajralib turishi haqida hisobot taqdimotni daftaringizga tayyorlashingiz lozim. Aziz o'quvchilar, bugungi o'tilgan mavzudan sizning ko'nglingiz to'lgan bo'lsa, biz ham xursand bo'lamiz. Shuning bilan keyingi mashg'ulotda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.
kunni to'g'ri rejalashtirish deganini men tushunish mumkin avvalo. Ya'ni kunni to'g'ri taqsimlash va ratsional rejalashtirish tushuniladi. Kunni to'g'ri rejalashtirish oldingilardan hozir salgina farq qiladi. Chunki biz hozir ko'chaga chiqmayapmiz. Ko'chadagi mashg'ulotlar, sayr qilishlar chegaralangan. Shuning uchun kundalik rejalashtirish ishlarimizni uyda to'g'ri taqsimlashimiz kerak. Avvalo bunda kunni to'g'ri rejalashtirish uchun hamma oila a'zolari, buvijonlarimiz, ota-onamiz, farzandlar, aka-ukalar hammaligi birgalikda hamjihatlikda harakat qilishimiz kerak ekan. Kunni to'g'ri rejalashtirishda avvalo ertalabdan boshlash kerak, ya'ni vaqtida turish, vaqtida to'g'ri ovqatlanish va ratsional ovqatlanishni yo'lga qo'yish, jismoniy mashqlar bilan aqliy mashqlarni to'g'ri taqsimlay olishni ham inobatga olishimiz kerak ekan. Albatta, bunda ota-onalarning, buvijon, buvajonlarimizning nazorati juda katta ahamiyatga ega. Jismoniy mashqlarni avvalo kunning yarmida jismoniy mashqlar yoki jismoniy har xil turli xil o'yinlarni kunning yarmida bajargan ma'qul deb o'ylayman. Hozir televiziya orqali va ommaviy axborotlar orqali berilayotgan o'quv darslari, ya'ni mashg'ulotlarini bajarishni to'g'ri taqsimlay olishimiz kerak. Chunki o'sha darslar, mashg'ulotlar berilayotgan paytda diqqatimizni bir joyga jamlab, atrofdagi chalg'ituvchi turli xil vaziyatlardan o'zimizni asragan holda, diqqatimizni faqatgina darslarga jalb qilgan holda o'quv materiallarini o'zlashtirishimiz kerak ekan. Ota-onalar kichik yoshdagi o'quvchilarni, ayniqsa jismoniy mashqlar, o'quv mashg'ulotlarini o'yin tariqasida olib borishsa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki bolajonlarimiz tezda toliqishlari mumkin yoki zerikishlari mumkin. Ayniqsa jismoniy mashqlarni va o'quv mashg'ulotlarini tanlayotganda yoki o'yin milliy mashg'ulotlarini tanlayotganda albatta har bir bolaning o'zining temperamenti, psixologik xususiyatlardan kelib chiqqan holda tanlagan ma'qul. Chunki giperaktiv bolajonlarimizga misol uchun zerikarli stol o'yinlarini bersak, ular uchun bu juda ham zerikarli va tezda toliqishadi. Yo'inki teskarisi buni aksi og'ir, bosiq farzandlarimizga aktiv, tez harakatli o'yinlarni bersak, ular buni uddalay olmaganlardan zerikarli tuyulishi mumkin ekan. Shuning uchun ota-ona har bir farzandining individual fiziologik, psixologik xususiyatlaridan kelib chiqqan holatda ularni shu jihatlarini, xususiyatlarini inobatga olgan holda kunni rejalashtirishda har bitta o'quv mashg'uloti bo'ladimi, o'yin bo'ladimi yoki jismoniy mashqlar bo'ladimi, albatta shu xususiyatlarni hisobga olgan holda olib borsa maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Lekin hozirda aytib o'tdik, mana bizni buvijonlarimiz bor. Bu buvijonlarimiz ham bizni ma'naviy boyligimizdir. Ular orqali biz juda ko'pgina qadimgi ertaklarimiz, matallarimiz, tez aytishlarimiz orqali ham bolalarning vaqtini mazmunli o'tkazishimiz mumkin ekan. Har bir ota-ona farzandining ayniqsa hozir bo'layotgan jarayonda ko'proq farzandi bilan mashg'ul bo'lishga va ularga ko'proq vaqt ajratishga sharoit yaratildi. Mana shu sharoitdan to'g'ri va mazmunli rejali taqsimlanish uchun har bitta ota-ona iloji bo'lsa kechqurun o'zi uchun ertangi rejani yozib qo'ygan yoki xayolan rejalashtirish mumkin ekan. Ertaga mana mana ishlarni qilamiz yoki mana bu ishlarni rejalashtirib olamiz degan maqsadda. Nima uchun kerak ekan bizga kundalik kunni rejalashtirish, avvalo o'quvchilarni ham, bolalarni ham, ota-onalarning ham vaqtini to'g'ri va mazmunli o'tkazishga juda katta yordam berar ekan.